Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsizlar. Agar kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'linglar. Layk bosish ham esdan chiqarmanglar. Bugun sizlar bilan shokoladdan buket tayyorlaymiz. Bu buketda bemalol sovg'a sifatida foydalansangiz bo'ladi. Ishlatgan narsalarimni opisaniyada yozib qoldiraman. Bemalol video tugagandan keyin ko'rishingiz mumkin. Birinchi qiladigan ishimiz shokoladlarimizni o'rab turadigan g'unchasini kesib tayyorlab olishimiz kerak bo'ladi. Bu uchun bizga gafri qog'ozdan foydalanamiz. Gafri qog'oz juda ham yaxshi hamda g'unchalarni chiroyli qilib ko'rsatib beradi. Barglarimizni har bittasini alohida-alohida kesib o'tirganim yo'q. Umumiy qilib 5 sm'dan buklab oldim va hammasini alohida qilib kesib chiqaman. Bu ancha ishimizni osonlashtiradi. Har birini alohida kesib olganimizdan keyin endi buni juda ham asta-sekinlikda uchki taraflarini qo'limiz bilan cho'zib chiqishimiz kerak bo'ladi. Qog'ozimiz juda ham nozik. Agar ozgincha ehtiyotsizlik qilib qo'ysak, qog'oz yirtilib ketib qoladi, yana boshqatdan kesishimizga to'g'ri keladi. Shuning uchun cho'zayotganimizda sekin-sekin cho'zsak, hech qaysi birini yirtmasdan cho'zib olamiz. Hamma barglarimizni chetlarini cho'zib bo'lganimizdan keyin o'rtasini ham shokolad uchun cho'zishimiz kerak. Ya'ni shokoladni qo'yadigan joyini topamizda o'sha joyini ham bir tekis qilib cho'zib olamiz. Qog'ozlarimizni cho'zganimizdan keyin chetki taraflarini cho'p bilan qayltirib chiqamiz. Bu g'unchalarimizni yana ham chiroyli ko'rsatish uchun. Qog'ozlarimizni tayyorlab oldik. Endi shokoladni tayyorlashni boshlashimiz kerak. Shokolad olganimizda ham tez erib ketadigan arzon shokolad olmaslikka harakat qilishimiz kerak va qattiq yoki bo'lmasam konfet olishimiz kerak emas. O'rtacha sifatli shokolad olishimiz kerak. Shokoladlarimizni ikki yon tomonidagi chiqib turgan qog'ozlarini ichki tarafiga sekin qayramizda ikki marta skotch ishlatib yopishtirib qo'yamiz. Har bir shokoladimizga 5tadan g'uncha to'g'ri keladi. Ishimizni oldin shokoladda nechtaligini sanab olishimiz kerak. O'shanga qarab qog'ozimizni qirqishimiz kerak. Ya'ni 10ta shokolad bo'ladigan bo'lsa 50ta g'uncha to'g'ri keladi. Agar undan ko'proq bo'lsa, g'unchamizni ko'paytirishimizga to'g'ri keladi. Shokoladimizga g'unchalarni yopishtirganimizdan keyin oq ip bilan jipslab, yaxshilab o'rashimiz kerak. Bo'lmasam yaproqlari tushib ketib qolishi mumkin. Yaxshilab o'raganimizdan keyin klei bilan yopishtirib qo'yishimiz kerak, ya'ni issiq klei bilan. Gullarimizni o'rab tayyor qilib bo'ldik. Endi buni sovuqroq joyga qo'yib turishimiz mumkin. Endi gulni ushlab turadigan tayoqchasini yopishimiz uchun yashil barkdan kesib chiqishimiz kerak. Bu qog'ozimiz iloji boricha qalinrog'ini olamiz, chunki bu qog'oz ikki xili bor. Yuqasi bor, qalini bor. Biz qalinini ishlatganimiz yaxshi, yuqasi yirtilib ketishi mumkin. Gulimizni eng tegi tarafidan boshlab qog'ozimizni yopishtiramiz. Qog'ozimizni bir aylantirib chiqamizda, keyin issiq klei bilan yopishtirib asta-sekinlikda qog'ozimizni pastga qarab burab boshlab tushib olamiz. Cho'pimizga yashil lentani yopishtirayotganimizda yoki burayotganimizda iloji boricha shokoladimiz yerga qarab, ya'ni pastga qarab turishi kerak emas. Bo'lmasam tushib ketib qolishi mumkin. Gullarimiz deyarli tayyor bo'ldi. Endi buni bir idishga qo'yamizda hamma joyini yana bir boshqadan ko'zdan kechirib chiqishimiz kerak. Chunki ishimizning jarayonida bir xil barglarni qiyshayib qolgan bo'lishi mumkin. O'shansini hammasini ko'zdan kechirib, chiroyli bir holatga olib kelib olishimiz kerak. Endi gullarimizni yonidan chiqib turish uchun chiroyli va ingichkaroq bo'lgan barg yasaymiz. Barglarimiz eniga qalin bo'lib ketishi kerak emas. 0,7 yoki bo'lmasam 0,8 sm'dan oshib ketishi kerak emas va uchini kesayotganimizda ham iloji boricha ingichkaroq qilib borib, uchli qilib kesishimiz kerak. Har bir gulimizga 3 yoki 4ta barg yopishtirishimiz kerak. Albatta, bu o'zingizning xohishingizga qarab. Ko'zingizga qaysi biri chiroyli ko'rinsa, 3tami yoki 4tami xohlaganingizdan foydalansangiz bo'ladi. Masalan, men o'zim 4ta barg yopishtirdim, chunki chiroyli ko'rindi. Mana shu joyda telefonimning xotirasi to'lib qolgan ekan. Bu agar xotirasi to'lib qolsa, videoga olmay qo'yadigan odati bor. Sizlardan uzr so'rab aytaman. Gullarimni buket qilayotganimda hech qaysi biri olinmabdi. Buket qiladigan hech qanaqa qiyin joyi yo'q.
Agar yana keyingi videolarimda agar ko'rsatadigan bo'lsam, alohida buket qo'yotganimni videoda olib ko'rsataman. Videom sizga yoqdi degan umiddaman. Agar sizga videom yoqqan bo'lsa, videoga like bosishni esdan chiqarmang. Hamda videomizni ssilkasi bilan tanishlaringizga yuborishni hamda baham ko'rishni esdan chiqarmang. Sizlar bilan inshaalloh yaxshi kunlarda ko'rishganimizcha assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.